xudo o'zingdan so'rayman shuni do'stdan xabar keldi o'tgan qay kuni o'zga yurtda yurganmish bilmabman buni uyun sog'inganlari o'zing asragin taqdir kitobini o'zing yozibsan dema bandam endi aqldan ozibsan ko'nglimdan o'tganin bilib turibsan uyun sog'inganlarni o'zing asragin ularga osonmas gulxonasidan kimdir ayro unda o'z oilasidan yana kimdir ayro yaqin onasidan musofirda yurganlarni o'zing asragin qora ko'zlar ota deb yo'l qarar mana sochin tarib ayolin yo'l qarar mana senga nimalarni ko'rsatay yana bolam deb yurganlarni o'zing asragin